Bir muddat avval o'zbekistonlik olimlar tomonidan iste'mol qilish mumkin bo'lgan vaksina ixtiro qilingani haqida xabar bergan edik. Ya'ni koronavirusga qarshi vaksina bilan to'yintirilgan pomidorlar yetishtirilmoqda. Bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, ana shu pomidorlar pishib yetilgan va uni yeyish orqali siz kasallikka qarshi emlanishingiz mumkin. Muxbirimiz Sohiba Akromova batafsil ma'lumot beradi. Agar esingizda bo'lsa, bir necha oy oldin biz Fanlar Akademiyasi qoshidagi genomika va bioinformatika markazi olimlari tomonidan koronavirusga qarshi yeyiladigan, ya'ni pomidor vaksina yaratilganligi haqida xabar bergan edik va bu ko'pchilikning qiziqishiga sabab bo'lgan edi. Oradan 7 oy o'tib, biz yana markazga keldik va o'sha paytdagi kichkinagina pomidor ko'chatlari hozir guvohi bo'lganingizdek hosilga kirgan. Vaksina ustidagi tadqiqotlar markaz olimlari tomonidan 2021-yilning yanvar oyidan boshlab yuborilgan edi. Oradan vaqt o'tdi, ko'pchilikka erish tuyulgan va hattoki qizg'in muhokamalarga sabab bo'lgan ushbu noodatiy vaksinaning klinik sinovlari qanday o'tdi? Xo'sh, natija kutilgandek bo'ldimi? Demak, 3 marta pomidor bilan boqilgan sichqonlarda 2-chi marta boqilgandan keyin koronavirusga qarshi neytrallovchi antitelalar qonida paydo bo'lganini ko'rdik va 3-chi marta berilganda buni miqdorlari ancha o'syapti. Mutaxassislarning bildirishicha, bejizga aynan pomidor, bodring kabi mahsulotlar tanlanmagan, sababi ularga termik ishlov berilmaydi. Yuqori haroratda pishiriladigan poliz mahsulotlarda antitanachalar hosil qiluvchi vaksina parchalanib ketadi. Endi ularning qatoriga rediska, ukrop kabi sabzavotlar ham qo'shildi. Savollar ko'p bo'la boshladi. Pomidor masalan kimgadir allergiya berishi mumkin. Biz bodring, ukrop va rediskalardan foydalanib, ularni hozir transformatsiyaga qo'ydik. Tabak o'simligimiz o'sha paytda boshlagandek, hozir tabak o'simligimiz katta bo'lib, gullab, uje hosil bera boshladi. Shunchaki salat ichida uni iste'mol qilsangiz, sizda COVID infeksiyasiga qarshi antitanachalar hosil bo'la boshlaydi. U bolalar va inyeksion vaksina qabul qila olmaydiganlar uchun ayni muddao. Boosterning dozi uchun juda ham yaxshi taklif bu organizmda ma'lum miqdorda immun javob hosil bo'lgan, lekin vaqt o'tishi bilan sekin so'nib borishini, uni qayta tiklab olishi uchun mana shu ismo qilinadigan vaksinadan foydalanasak effekti juda yaxshi bo'ladi. O'zbek olimlarining ushbu yangiligi ko'plab xorijiy, xususan Fransiya, Rossiya, Turkiya kabi davlatlar olimlarining qiziqishini ham uyg'otgan. Ular hattoki bunga ishonch hosil qilish maqsadida markazga ham kelishgan. Shu o'rinda yana bir savol tug'iladi: qachon ushbu vaksina iste'molga kiritiladi? Immunitet hosil qilish uchun uni qancha miqdorda va qancha muddat iste'mol qilish zarur? Bularni nechta pomidor yeyish kerak yo necha marta yeyish kerak degan savollar hech qachon qilinmagan. Bu fanda yangilik. Bularni hozir amalga oshiramiz. Demak, qisqa muddatlarda bu bizga tayyor bo'ladi va bular yetishtirishga ham maxsus teplitsalarda urug'larni tayyorlab qo'yamiz. Shu avgust oyigacha bizda kamida yarim tonnadan 1 tonnagacha ishlab chiqarish paydo bo'ladi. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, klinik tadqiqot sinovlari insonlarda yaxshi samara bersa, yeyiladigan vaksinalarni dorixona yoki maxsus do'konlardan xarid qilishingiz mumkin. Sohiba Akrom va Zimjon Qahramonov, Abror Yo'ldoshev, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.